Murojaat bo'lyapti menga, kosachasini qayerdan topsam bo'ladi deydi. Mana tilloni kosachasi. U zargarlarda bo'ladi, zargar magazinlarda. O'shalarda ham bo'ladi. Agar hech variant topolmasanglar, mana bu g'isht ko'ryapsizmi? Buni oddiy g'isht emas, bu огнеупорный bu. Mana o'ziga saqlaydi, o'ziga issiq saqlaydi. Mana shunaqani, shuni shuni o'yib turib qilsanglar ham bo'ladi. Juda o'yib turib, faqat sindira olmaysizlar. Mana огнеупорный o'ziga g'isht saqlaydi. Bu ham xuddi shunday narsa, lekin bu sopol bu. Bu oq bo'lgan o'zi. Mana qizigandan keyin mana shunaqa qizarib ketaveradi. Xuddi pishari bu. Iloji bo'lsa, agar topolmasanglar, mana shu огнеупорный g'isht ko'ryapsizlar, mana огнеупорный, mana qo'limda ishlab o'tirgan ko'rayotgan bo'lsanglar, mana shu, mana shuni hozir bunday ko'rsatay sizlar, mana shuni shunday o'yasizlar. Отвёртка bilanmi, nima bilan chiroyli qilib o'yasizlar, sindira olmaysizlar, аккуратный o'yasizlar. Toza ham chuqur bo'lmasligi kerak, нормально bo'lishi kerak. Olayotgandan keyin, undan keyin mana bunday пинц bo'lishi kerak. Пинц da olasizlar. Keyin yana sizlarga mana bu, mana bularni ko'rayotgan bo'lsanglar, mana pistoletga bu. Mana bunaqa gaz ballonga qo'yiladi. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar. Mana gaz ballonga qo'yiladi. Mana shunday ko'rayotgan. Bular arzimagan pul. 20 ming, eng uzoq bilan 25 mingga boradi bular gaz balloncha. Mana xalqim, ko'rayotgan bo'lsanglar, mana shuni bir xil aytadi, mana shu kosachani qayerdan topaman? Qiyin emas bu kosacha. Mana огнеупорный g'ishtdan qilsanglar ham bo'ladi. Mana. Shuni o'yasizlar, bo'ldi. Shu toza chuqur qilmaysizlar. Mana oson varianti. Bu oq tillani qo'shiladigan dur zargarlarda bo'ladi. Zargarda ko'proq, зубной da, zargarda bo'ladi. U narxi 100 grammi katta pul turmaydi. 10 ming, 15 ming, 20 ming atrofiga boradi. Undan ziyod turmaydi. Mana sizlarga osonni. Man faqat buni ichiga solib qo'yibman-da. Shu xalqim, mana endi agar ko'rayotgan bo'lsanglar, mana man ko'rsatyapman sizlarga, ko'rayotgan bo'lsanglar, shu oson varianti. Yana mana bu ko'mishga rayoni tayyorlanyapti, mana ko'mishga tayyorlanyapti. Xalqim, tranzistor mana bu telefonlarniki emas. Ha, telefonlarda ham bor, qora tranzistorchalar. O'shalardan eritmasligini man sizlarga обзор qilib chiqaraman. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana chiqarganman, mana rangi qanday bo'lgan. Ko'ryapsizlarmi? Kut kofe bo'ladi. Buni suvini отдельно filtr qilib olaman. Mana shunday aytuvdim sizlarga, воронка ga qilib chiqaraman deyuvdim. Xudo xohlasa, buni ham обзор ini ko'rsatib beraman, Xudo xohlasa. Mana tayyor bo'lgan bu ham. Bu tranzistor televizorda, tonerda, radio texnikalarda bo'ladi. Xudo xohlasa, buni ham обзор qilib chiqarib sizlarga ko'rsataman. Xalqim, mana.